Va shu akamiz, Mashrab akamizning to'ylariga xush kelibsizlar. Hurmatli aziz mehmonlar, bugun elimiz ardog'ida yurgan katta-katta polvon akalarimizga Mashrab akamizning sovg'alari bor ekan, o'shani topshirib qo'yaylik kurash oldidan. Shularni e'lon qilamiz. Hayit aka polvonimizga. Ibrohim polvonga. Bolalaridan bo'lsa ham kela olingizlar, qarindosh urug'idan bo'lsa ham. Ibrohim Hoji akamga. Hasanxon polvonga. Gel Rustamxon. Gel Rustamxon. Rustamxon bormisiz kelyapti. Yunusxo'ja polvonga. Aka uka qarindosh urug'lari kelib qabul qilasizlar. Hasanxon bormisizlar, Hasanxon? Mudg'ara davlat kelyaptilar mana. Zarif polvonniki. Erkin akamlar borlarmi? Zarif Xo'ja polvonniki. Hani Erkin Hoca? Başlatmazsa. Erkin aka. Berib ketma beyler. Dedim gelin de o'yinga. Temirov Xayrullaniki. Xayrulla polvonniki. Kim bor? Temirovlardan Xayrulla polvonniki. Hani madamin polvon? Madamir aka bormisiz? Madamin polvon kel. Mirzohiddin polvonniki. Kelib qabul qilib oling sovg'ani. Zavqiddin bormi? Zavqiddin polvon. Kel jiyan. Tez kel. Tropali polvonniki. Kelib sovg'angizni qabul qilasiz. Tropali keling. Alaykum assalom. Kel Trapani. G'ayrat Xo'ja akaniki. G'ayrat akani polvonniki. G'ayrat Xo'ja aka. Podelitsa qilasizlar. Bahodirov G'ayrat Xo'ja akaniki. Gruppalarga podelitsa qilib qo'ymizlar. Iskandar polvonniki. Taqdir polvonniki. Toshkentdan kim bor? Iskandar polvon hamda Taqdir polvonlarniki kelib olingizlar. Yurek, ma taqdirgini ol. Kellar. Ha, taqdirikimi? Taqdirikimi? Ha. Iskandariki bormi? Iskandar polvonnikini kelib olingizlar. Toshkent. Past mahalladan bormi kimdir ey? Marg'indan Abdurashid polvonniki. Marg'inchilardan kelib sovg'ani qabul qilib olasizlar Abdurashid akaning o'rnida. Katastроfa nima bo'lyapti? Qani ta'sir? U ta'sir. Domla qani, domla? Ta'sir qani ta'sir? Mo'min domla. Qani Mo'min domla qani? Qulondidan, Dovoladan. Omon polvonni sovg'alarini topshiramiz endi. Omon polvonni sovg'alarini kelib qabul qilib olasizlar. Omon polvon kelgan sharda. Atambek polvonniki. Kelib siz sovg'alarni qabul qilib oling. Atambek polvonniki beriladigan sovg'alar. Atambeyniki kelmadi. Atambeyn qani? Mahmud polvonniki endi. Ulardan kelayotgan Mahmud polvon. Qani Atambenik keldimi? Mahmud polvon o'g'illarida kelayotganmikan? Atambek o'zi keladi. Kelaman degan, ha, o'zi kelaman degan. Mahmud polvonniki oxirgisi. O'g'lasini o'zim topib beraman men. O'g'lasini topib beraman. Mahmud polvon o'g'illari kelgan deyishadi. Kelib sovg'ani qabul qilib oling. Bayağı o'tiring. Kamol. Hamma bizni o'rtani qaraydi. O'shalarga qarab o'sha kurashimizni boshlab turib davom ettiramiz. Navbat sizlarga, domlalar aka. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Yaratgan Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin, payg'ambarimizga durud salom salovatlar bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo zamonni tinch, ofat, balo, falokatdan panoh asrasin. Parvardigor to'yxonani murosxona qilsin, to'y bolalarni umrini uzun, rizqini balandsin, ota-onalari otalariga o'xshab palvon bo'lsin. Parvardigor zamonni tinch, ofat, balo, falokatdan panoh asrasin. Parvardigor shu yig'inni sog' salomat to'rtmiz tugal o'tkazib olishi Alloh subhanahu va taolo nasib ro'zi qilasin. Palvonlarga insof bersin, kuch quvvat bersin, omadlarini bersin. To'y bolasini umrini uzun bo'lsin. O'tgan yetti pushlari ruhini shod joylarini jannatda makon qilsin. Bir rahmat aka ya Rahman Rahim. Andar Hamdan, Mannab Xo'ja, baqa chiqingiz bunaqa. Mannab Xo'ja. Turabali palvon Andar Hamdan. Kurash Andar Hamid Andar Hamdan. Bunaqa chiqingiz o'rtaga. Ha, o'rtaga chiqingizlar, Turabali ekaningizlar. Kamol palvon, eng katta palvonlardan Kamol palvon pastki zonadan. O'rtaga chiqing Kamol palvon, uka. Ha, keyin chiqadi ular. O'rtaga chiqing, hozir mana duo qilib nima qilib boshlanadi. Kamol palvon. Beshkentdan Iskandar palvon. Bormi? Ya kelish kerak. Mirqosim palvon bormi Beshkentdan? Ha, kelsa chiqadilar. Kamol palvon keling bu yoqqa, kelingchi bir boshqa ta'm ikkita o'zingiz ayting baqa keling. Taqdir bormi Taqdir palvon? Beshkentdan Taqdir palvon bormi Layladan? Yo'qmi Taqdir? Kemal. Arqadan Erlan palvon o'rtaga chiqingchi bir Kamol palvon yoniga. Arqadan kelgan palvonlardan Erlan palvon. Yo'qmi Erlan palvon? Kim Asqar? O'zing bola keladi hozir. Bahri bolani bir turtaylik hozir. 1 2 3 1 2 3. Ben sana ben ya. Siz bundan atırdınız. Yo'q. To'y bola qani to'y bola, to'y bola. Bormi bo'sh? Mana menga qaratingchi to'y bolani bitta. Mana to'y bola, mana to'y bola, mana to'y bola. G'affar palvon o'rtaga chiqing, talab shu. G'affar palvon. O'rtaga keling. G'affar palvon, siz ham shunday qilasiz. Iskandar bilan Mirqosim kelsa qo'shiladi bularga mundoqchasiga aytgan. Hozir mana shu kurashni yoshlardan boshlab nima qilaverasizlar? Ha, 5-6 par bo'lsa bo'ladi. Boshqa odam hurmatli o'rtalar o'rtaga yugurib kirmangizlar. Kurash erejalarini men sizlarga bir aytib o'tayin. Kurash laylak kurashi, mundoqchasi aytganda belbog'li kurash. Oyoqqa tepish yo'q, chalish berish yo'q, zadniy xod bekor, yonbosh ko'tarib tashlash hisob. Uncha-muncha hurmatli o'rtoqlar uncha-muncha kelishmovchilik bo'lib qolsa, o'rtadagi sudyalar qaytarib solaman desa, polvonlar o'zingni oqbaqa tashlayapman deb o'ligingni tashlab qaysining bo'lsang ham. Bir marta sandita bo'ldimi, boshqatdan olib bersa, qaytarib xushi xursandchilik bilan olib berishga harakat qilinglar. Kurashni halol olingizlar. Marrani bular halol beradi, sizlar halol olingizlar. Mana aytadiganim shu sizlarga. Amin, duo qilingizlar, kurashingiz boshlandi. Allah subhanahu wa ta'ala niyetlerini kabul kılsın, muratlarını alsın, kabul olsun. Yesene çok söz kalasın hocam. Umarbekdan 2 to'shak, bitta adyol. Nabixon To'shtalyon bitta katta qo'y. Qosimxon 4 ta paqir, 2 to'shak. Azamat Xo'ja aka 1000 so'm. Mirzomiddin bitta katta qo'y. Furqat Bojasdan 2 ta serka. Abduqahhordan 3 juft bolish, bitta to'shak. G'olibjon 1000 so'm. Azizxon bitta ko'k pechka. To'lqin Bojasdan bir adyol. Sherzod do'stidan bir bolish. Asatulloh qo'shni bir adyol 1000 so'm. Abdullajon 1000 so'm. Sobir traktorchidan bitta katta adyol. Usta Madamindan bir adyol 2000 so'm. Turdali bir adyol. Abbosxondan 2 bolish. Madamin tog'asidan 3000. Qayimjondan 1500 so'm. Do'sti Uyg'undan 2000. Do'sti Abdullajondan 5000. Do'sti Habibulladan 5000. 7000. Ortiq Xo'jaboydan 5000. Xolavachasi Quronbekdan 10 000 so'm. Ikkita akasidan bir moshin. Sohibjon 5000, Ma'murjon 10 000 so'm. Domla shu duo. Жараткан Аллах субханала ва таала берип аткан кайыр кысандарды Аллахтын өзү кабыл кылган болсун. Ушундан өнгөн өскөн азаматтардын соопуну кылып, ушу жетимиште ата зады, эне зады, өздөрүнөн, жуптуларынан, бала чакадан, бир туугандарынан кимдер үмүткө, үмүткөрлөрдүн рухларына фиса ада кылып, Аллах субханала ва таала, Аллахтын өзү кабыл кылган болсун. Амин. Аллаху акбар. Баракалла. Аллах жараткан өзү ыраазы болсун. Тоюңуздан той улансын, тойлор казына уланган болсун. Үмүт менен чоңойткон ушу перзенттериңизге Кудай таала маалым болсун, илимдүү болсун, билимдүү болсун. Элдин керегине жараган жакшы инсаптуу жигиттерден болуп чоңоюп өнүп өсүндүргөн болсун. Баракалла, той башчылар. Сиздерди Аллах жараткан Аллах субханала таала ыраазы болсун. Жараткан Аллах субханала таала силерди ыраазы кылган болсун. Мына бүгүн ушул Кеңтала айыл өкмөтүндө ушул алдархан айында чоң бир жакшы максат болуп, ушул максатыбыз ишке ашып, ушул Кудайырхан укабыз ушул балдарга той берип, элдин ак батасын алайын деп той берип атат. Кудайырхан ука, тоюңуз болсун, тоюңуз казына уланган болсун дайым. Мына ушул аксакалдардын, даналардын, ушул эл башчылардын кылып аткан таат ибадаттарын Алла кабыл кылган болсун. Балбандар мындай талаптарга карап сала бересиздер. Талабыга карап. Себеби бул күрөш белек күрөшү талабына карап болуп атат. Судья азыр Хайт балбан айтты. Ошо Mikrofon sal to'g'irlanib, g'irillab ketyapti. Qo'yinglar, talaba qarab solinglar, talaba qilib. Boshqalardan bo'lib yotadi, bo'lash bo'lib yotadi. Bunday ikki yoqdan kelgan mehmonlar bunday joy ko'rsin. Tomosha qilsin ikki yoqdan kelgan mehmonlar. Kim kim bilan olib o'tadi? Qanday olib o'tadi? Bo'lash bo'lib yotadi. Shu bilan qaytadan aytdilar. O'rtaga chiqqan polvonlar mana olib kelsin deb. Shu qarab amal qilingizlar. Polvonlar. Siyas qana bo'lyapti, kasbi qana bo'lyapti, o'rtoqlar? Ha. Polvonlar, tayyor qarshi. Qaytadan sudya qarab turinglar polvonlarga. Sudya sizlar so'rasizlar, jigitdan polvonni qaytarib olib kelasizlar. O'shanda tartib. Katta bo'lsa aytasiz. Hozir mana shu xayr-ihsonlar kelib tur, xayr-ihsonlar haqida duo qilaylik. Noqiron polvondan 1000 so'm, do'sti Murod Hojidan 1000 so'm, tog'asidan ko'rpa to'shak, bolish adyollar keldi. Zarafon Alloh subhanahu va taolo bir vaqt xayr-ihsonni Alloh. Yo'q, G'olibjon polvon kelgani yo'q. Ular Rossiyada bo'lsalar kerak, ko'rinmadilar. G'olibjon polvon yo'q. Yurgan polvonni o'g'li G'olibjonmi? Yo'q, ular yo'q, ko'ringan yo'q. Поделиться qilamiz bu gruppalarga, o'rtoqlar, поделиться qilamiz. Buvasi Solixo'jadan 10 ming so'm. Mana. Allah subhanahu va taolo berayotgan xayr-ihsonni Alloh o'zi qabul qilgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo berayotgan xayr-ihsonni pullari pulga qo'shsin, jami jamga qo'shilsin, havoga qo'shilgan bo'lsin. Bergan xayr-ihson ertaga qiyomat kuni tas savob bo'lib, besh ikkinchi jo'ndirmaga bo'lsin. Amin. Alloh. Mana to'y bola, mana to'y bola bobosi, mana to'y bola bobosi mana. Yashang, yashang, rahmat. Berikuch. Berikuch. O'tirishga sudyalar. O'zingiz orqali olib kelasizlar, sudyalar. Qaytadan aytgan Voy, молодец. Olib kelasizlar. O'sha yoqdan nari berdi. Boshqa bo'lib ketmasin polvonlar. Qarab turinglar. O'ta o'rtasida polvonlar. Polvon keldimi? Mirqosim polvon keldimi yo'qmi? Toshkentdan Iskandar polvon keldimi? Mirqosim polvon keldimi? Hadi hurmatli o'rtoqlar, hammangizda mana ertaga sudyalardan boshqa odam o'rtadan chiqsin deb. Hey, o'rtadan chiqing. Mana o'rtadan chiq. Ey, Yusuf. Mana ertaga boshqa o'rtadan chiqyapman. Yaxshilami? O'rtadan chiq. Hey, o'rtadan chiq. O'rtadan chiq. Istasam. Ey, boshqa o'rtadan chiq. Sen yiqildingmi? Hey, sudyalardan boshqa o'rtadan chiq. Aytilgan polvonlardan boshqa o'rtadan chiqadi. Bormi ikkinchi klass? Sen yiqilgan ketdi hozir. Tartibini bo'lsin polvonlar, tartibini. Ha, sizlar bitta tashlaring. Ha, ko'tar. Voy, молодец. Va. Va. Hey, kurashni sal kattalashtiring. Yosh bolalarga bitta so'rab oling. Yosh bolalarga bitta kurash. Kurash kattalashtiring. Tamom, kattaroq, kattaroq soling. Mana qo'yga, shundan keyin kattaroq soling. Молодец. Kattaroq soling. Aytganlar omon qilgan polvonlar. Mana hay polvonni aytib o'tadi. Mehtar katta kisalingizga bo'ladi. Bo'ldi. O'zingizda bo'lgan hay polvonni omon qilib qaytsa, sog'ingiz yaxshi bo'ladi. Tartib saqlangizlar polvonlar, tartibini. Dara ko'p, xonim ko'p, Xudo xohlasa. Kechgacha kurashib tomosha bo'lib. Solimjon mana sekin bir chekkadan palvoningizni chiqarib, yaxshilab yerga tomosha beraylik, tomosha ko'raylik. Bozorni nima keragi bor bularga? Beshta bittani qarang bu sudyalar. Beshtani sudyalar qanday qoldi beshtaninglar? Iskandar polvon qayerda? Mirqosim polvon qayerda o'zi? Sudya bilan ikkindi polvon. Sudya bilan. Seçilgan sudya g'ana olib kelsin polvonni. Tartib berish qilaylik. Mashrabjon! Mashrabjon! O'rtaga chiqing. Solasiz. Nechga sudyasiz. Bo'ldi, ular kelsa, bittasidan. Chiqing, chiqing. Barakalla polvon. Makka polvonni. Muhsin polvonni bolasi ekan. Katta tashlab soling. Mana. Mana Muhsin polvonni. Katta tashlab soling. Katta kattaroqdan soling mashrabjon. Sudya, mana berolmayman nimani, mana olishlar. Mana. Kattasiga bo'ylatasizlar. Yosh bolalar bo'ladi, kattasiga. Sasa kattasi, harakam kattasi, ba'zidani qilingizlar. Marrani kattalashtiringlar, bo'ldi kattalashtiring. Esan hay polvon, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Boshig'a boshing kuyish kerak. Mana Mirqosim polvon ham keldi, mana Mirqosim polvon. Nimani? Qayrag'ochdan Nimat akadan 1000 rubl. Iloy amin. Nimat akam Xudoy taolom umr bersin, sog'lik bersin. Xudoy taolom kepir ketmay davlat rizqlarni bergan bo'lsin. Shu akamizdan shunday to'ylar. Allohu akbar. Barakalla Nimat aka. Ey, bu yoqqa. Qani qani polvonlar. Mana bu yerda ushlab turadi, kerak. Ushlab tur. Qani? Qani? Oy, malades. Mana men ushlab turman. Studiya bilan kelingizlar, bolachalar. Bola, qani? Studiya bilan kelingizlar. Nishli bolalar chorpishanglar oyoqqa. Nishlilar chiqaringlar. Studiyaning oldida qana bolalar qolsin polvonlar. Sudyalar, sudyalar qarangizlar, bitta bittani ushlangizlar. Ha, rahmat. Rahmat. Молодец. Sağ polvonim, Emir polvon, Emirxon polvon. Murosadan kelgan. Sağ polvonning bolasi. Hey, sudyalar boshqani tashqariga chiqsin, hey, yarashib ular. Давай, chiq tashqariga. Sağ polvon bolasi. Emirxon polvon barakalla. Oy, malades. Sudya bilan. Mana mana polvonlarni ko'raylik mana. Mana mana polvonlar. Qo'shiring endi taqsim. Qo'rqasin. Qo'rqasin. Katta, katta. Murosadan kelgan Ramazon polvon. Oh, malades. Siz narigi payangizni olib keling, mana bu payam u bolataniki. Mana mana ham u bola, mana ham u bola, mana mana ham siz. Yashashsin, bo'ldi. Elek ro'yini sport komiteti bo'lib shu saylangan Kamal polvon. Muhsin polvonni o'g'li mana. Ушул өзүңүздөн жакшы билесиздер мына Куртазга берген мына Манан агайыбыз ордуга ушу Камал полвон, бул Камал полвон Орто Азиянын белгилүү полвондордун бири. Ошондуктан Камал полвон кош келипсиз. Эде өзүңүз ашы Хайт полвонду жакшылап карап бересиз деген үмүттөбүз. Да, полвон. Берейик көшөдө. Карап бересиз. Ата барбы, анада үстү. Esan Kamal polvon, Alloh rozi bo'lsin. Jon, kattasini soling dedim men sizga uka. Men unaqa bola soling deganim yo'q sizga. Katta bolani soling endi bo'ldi. Ya. Bu polvonlar tarafni boshlaydi. To'xtatamiz, to'xtatinglar, boringlar, o'tirdik, ha. Bularga ajratinglar, bardan bitta to'xtataylik, bo'y qoldi. 2 sira, 3 sira odam oldi o'sha. Mana yarim soatdan beri kurash. So'rchi hozir. Ha, 9:10dan boshlaymiz. Tarafni boshlaylikdan kun qisqa. Soat ketdi уже. Только taraf. Давай, судьялар, harekatingizni qilingizlar, tarafga kelib, solib, tarafini javob qo'y, kurashni qizitib berasizlar. Bitta bitta ushlab. Bitta bitta. Kamerani bir olib qo'yaylik. Abdulkani changni ushlab bo'lyapti. Barakalla. Alloh rozi bo'lsin Kamal polvon. Tut qo'ysa, qapoq qo'ysa. Qanday beshkani ko'p solmangizlar bu safar. Har narsaning taktikasi bor, valloh. Kattarog'ini solinglar. Almashtirib solinglar. Ha, adasi ini bor. Bini bor. Mehmonlardan solinglar, mehmonlardan. Hay yashang. Hay polvon. Ha, agar ham beshgani mehmonlarga sol. Nima? Mana xo'ja. Propiy bo'lsa aytingizlar, bu yoqqa jazdirib qo'yib, atab turib tashlab qolaverasizlar. Polvonlarni atab qolaverasizlar, hamma. Oldar hamdan, oti kim polvon? Muhammad. Молодец. Polvonlar, polvonlar. Bir jala ustiga ikkinchisi. Ikki polvon. Muhsin polvonni o'g'li mana yana yiqitdi. Yashasin. Oldimi? Oldimi? Keldingizmi? Mana Turopoli polvon, mana. Afsonaviy Turopoli polvon mana. Andijon qishlog'idan. Kam bo'lmang. Qani ha? Ay, молодец. Polvonlar, barakalla. Polvonlar sudya menen hormatni olishtiringlar. Bu sudya kelmangizlar, sudya bilan olib kelingizlar. Atasini. Ha, ota turib, davar qilingizlar bunday. Egzatdan chiqmasin. Sudya bilan chiqingizlar polvonlar. Tartib bo'lsin, tartib. Voy, молодец. Tartib boshing. Oh, yashasin polvonlar. Undan Muhammad polvon. Muhammad polvon barasini beringizlar. Mana Qobul polvonni o'g'li yiqitdi mana. Yashasin. Mana Abdulla polvonni o'g'li yiqitdi. Qo'yinglar, barakalla. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Tasvirdan yordam chiqarishlar bo'lsin. El ko'p bo'lsin. Atab solinglar polvonlar, atab solinglar. Mana Mashrab xo'ja aka to'y qilayotgan to'y bolalarni bobosi. Borib tur hozir tarafini ko'ramiz. Yashangiz hoji akalar, assalomu alaykum hoji bobolar mana. Yedi suv olingizlar polvonlar, yedi suv olingizlar. O'rtaga solinglar, o'rtaga. Studiyalar o'rtaga. Ha, kattalashtiringizlar, kurashni sal kattalashtiringizlar, ey. Kurashni kattalashtiringizlar sal. Kurashni kattalashtiringizlar. Atash polvon. Kurashchi Andijonidagi Mashrab xo'ja polvon beryapti. Mashrab xo'ja polvon. Qara. Ha, tartibga solingizlar. Jilg'a polvonni suylamayapti. Jilg'a polvon Mashrab xo'ja polvon nabirasiga kurash beryapti. Sunnat to'yida. Kattarog'iga, kattarog'iga. Kattarog'iga tushiringizlar, kattarog'iga. Barg'asan katta to'yga. Mana Kamol polvon. Kattarog'ini, kattarog'ini. Voy, молодец. Yashangizlar polvonlar. Ha, Mirqosim polvon, yashang Mirqosim polvon. Qara, qara, esa, ey, shoshma, ey, mana qara. Tasha, tasha ekan. Ay yasha barakalla polvon. Umr qilinglar. Iyilik ishingizga. Barakalla. Sudyalar polvonni qarab turinglar. Manapjon, Manapjon, bir qarang. Bir qarang. Qarang, boshqa soling. Boshqa soling iltimos. Cholvoy kurash. Cholvoy kurash. Boshqa soling. Kelgan mehmonlar maroz bo'lib ketdi. Voh, молодец. Sizga keldi. Yashasin polvon. Barakalla polvon. Qo'lundanmi? Barakalla. Siymoq. Sizni ko'p bizlar siymoqdan olamiz. Qo'lundan kelgan siymoq polvon. Omortimiz bersin. Voy молодец. Sizlar qarab turingizlar shu polvonlarni. Ana mana. Qobul polvonni o'g'li. Ha, o'ta qo'yib ketdi. Ha, tartibbilan. Sudlar qarab turinglar, tartibbilan bo'lsin. Allohdan polvonlar sudlarga qolingizlar. Burası Hop polvon. Ey молодец. Barakalla polvon. Hading dur. Otangizga rahmat. Polvon. Молодец. Irfonjon Karamov cho'ngizlar. Voy молодец. Batareyani almashtirib olay. Nimaga solmangizlar deyapman man. Nimaga bunday qilasizlar bunga? Polvon, salmoq turasan, batareya almashtirib olay. Qaytadan qarab turing polvon. O'rtadan qarab turing. Qachon bo'ldi? О! Молодец, молодец. Barakalla. Ana. Молодец. O'ng yonbosh. To'shiga ilib turuvchi. Barakalla. Polvonlar qarang, bir rasm berib turingizlar. Polvonlar lotlarni aytib turingizlar. 5ga Daldarxon. Aha. Bir chaqa 200 so'm ustiga. Bir chelak ustiga 200 so'm. Ko'tar polvon, ko'tar. Qo'lni yetkaz, qo'lni yetkaz. Qo'lni yetkaz, qo'lni. Yo'q, bo'lmay qoldi, bo'lmay. Qayrilib qoldi, qayrilib qoldi. Qayrva, boshqa tomon. Qayrva orqasiga. Qayrva. Молодец. Qoldi. Ana. Qoldi. Молодец, polvon, молодец. Polvon qarang. Barakalla. Allah Allah. Olmazsınız, olmaz. Sudyalar qarab turingizlar, sudyalar. Mana. Mazlumjonning polvonni o'g'li. Polvonlarni qarab turingizlar. Beshkendan. Sudyalar. Alaykum assalom proletarga Beshkentdan. Zulfiya polvonlarni pastga turingizlar. Sudyalar. Boshqa bo'lsin, boshqa. Ko'taring. Boshqa solinglar, polvonlar. Sudya. Ko'rib turamiz. Boshqa solinglar. Boshqa. Bo'lmadi, bo'lmadi. Bu qayrildi, qayrildi. Boshqa taraf. Ha. Boshqa taraf soling, boshqa taraf. O'tir, dam o'tir, dam o'tir. Ukoz birda tushib qoldi. Bari ko'p, solim ko'p tug'anlar. Polvonlar keldi, barcha dab ko'targanday. Toza usulda bo'ldi, barcha yurt keltirganday. Bugun toza to'y, toza kurash, toza ma'raka. Birov-birovdan xafa bo'lmash kerak. Birov-birovdan norozi bo'lmash kerak tug'anlar. Eng qimmat narsa bu odamning ko'ngli. Ko'ngil nazik. Gulday nazik bo'ladi. O'shandan birovning ko'nglini qoldirmay, bor xursand bo'lib ketishingiz kerak. Qarab turinglar sudyalar. Qo'lni yetkaz, qo'lni. Otangga rahmat. Voy молодец, молодец, молодец. Yashasin. Hisob. O'tirib turinglar, o'tirib turinglar, polvonlar. Ha, bir chaqa 200 so'm edi ustiga. Ha. Beringizlar. Bir chaqa ustiga 200 so'm. Bunday tarava qarab so'rayveringlar. Yozib qo'yinglar da tarava qarab so'ringlar. Siz otib beraveramiz. Ber buni. Barakalla. Bu yog'i. Mirg'ozim bitta soling. Qaytolov qanday? Ko'ngildan qarab turib qaytolmasiz. Men qarab turib, mikrofon qilib turib. Ey bola, sen nima qilyapsan o'rtada, ey yigit? Sen nima qilyapsan? Seni birov sudya qilganmi o'g'lim? Chiq xafa bo'lmasan tashqari. To'yvochi bo'lsang ham chiq o'rtadan. Beshga Daldarxon. To'yvochi bo'lsang sizlar to'yvochilar kelib qilinglar, biz chiqib ketaylik bo'lmasa. Ya? Bu tartibli narsani bilasizlarmi, o'zinglar bilmaysizlarmi? Shuncha odamlar katta sudyalar qiladi, xizmat qiladi, haqdan odamlar kelib o'tirsa. Hammang kelib shunaqa qilib o'tirishing kerak. Oy, молодец. Alpomish polvonni o'g'li, молодец. Yashang polvon. Qarang, bitta qarang. Hurmatli ulug' do'st hurmatlari. Oh, молодец. Mahmudjon akadan 2000 so'm, Otabek polvondan 2000 so'm lay omin. Shu bergan xayr ihsonlarni Alloh qabul qilgan bo'lsin, umrlari uzun bo'lsin. Xudoy taolo xayr to'ylarga yetkazsin. Allohu akbar. Barakalla. Молодец, juda yaxshi, juda zo'r. Bo'ladi. Qarab sudyalar, qarab turinglar, sudyalar. Sudyalar qarab turinglar. Jig'itxon polvonni olib kelinglar. Jilg'on emas, Jig'itxon polvonni olib kelinglar. Ekranda qor ushlamagan. Beshkim Batken viloyatiga qaraydi, Layla rayoni. Kimda polvon? Beshkentdan. Behruz polvon. Beshkent qishlog'i Keng Talayli hukumatidagi Andarxon qishlog'ida bo'lyapti. Bir ajab ekanda to'yda. Ana. Ular ota solinglar polvonlar, otati. Yana yashang to'y bo'lsa. To'yboshchilar. Xudoyxon. Туғандар, bir туғандар, Алла разы болсын сіздерден. Ушундай бир муштум жерге бириктирип, барыңыздарды эл ынтымак болсун деп той берип аткан Алла сиздерден ыраазы болсун. Ikki bo'ladi, bo'lyapti bir ko'rinchi. Bo'l. Suv devar. Barakalla. Qarab turinglar, suvga. Sizlar aytganingizlar aytgan, deganingizlar degan bo'ladi. Qirg'iziston, Qoraqalpog'iston emas, Qirg'izistonni Batken viloyati Layla rayoni. Qarab turing. Laylak tumani, Beshkent qishlog'i. Andarxon qishlog'ida bo'lyapti. Suvga qarab turadi. Qo'lni chorvangizlar, polvonlar, qo'l chorvangizlar. Alhamdulillah. Barakalla. Kalon polvon bolalar. Azamat. Voy, молодец. Barakalla polvon. Ha, 5 so'm berib qo'yinglar. Qarab turinglar. Ilhom qara ekan ularda. Ularga atalgan edi. 400 atalgan edi ularga. Ha. Atalgan beringizlar, 400 so'm. Yashang Turopol polvon, yashang. Beshkentdan Zuhratjon polvonlar. Orqadan Qo'ya polvonlar. Mehr bo'lyapti. Ikkinchi kishi. Bir radial ekan. Mana qishning ko'ngli bor. Mana. Hamroh Xo'ja polvonning o'g'li Ruslan Xo'ja polvon. Barakalla, to'y boshlar. Yashang Mirqosim polvon. Voy, молодец. Yashasin. Ana. Barakalla, Kanal polvon. Hoji bularni yaxshi ushlab qo'ying. Kanal polvon. Polvonlarni. Murostan Mirlan polvon. Barakalla Mirlan polvon. Murostan kelgan polvonda. Alloh rozi bo'lsin. Sudyalar sal kattalashingizlar, sudyalar sal. Polvonlarni kattaroq chiqaringizlar sudyalar. Beshkentdan. Ha, sal kattalashtiringizlar. Aldaxon. Sudyalar, sal kattalashtiringizlar. Ha, o'zbekcha gapirmay, qani qozoqcha gapirsinmi? O'zbekcha gapiradi-da. Ne aytadi bularga? Bir şeyine 200 so'm. Ha, ana. Ha. İlhom polvon qarab turing siz. Bizda Qirg'izistonda Ey yegan. Ana polvonlar, ana. Polvonlar bizning Qirg'izistonda juda katta polvonlar ko'p. Mana Qirg'izistonning eng zo'r polvoni, afsonaviy polvon Kamol polvon. Qarab turinglar polvonlar. Sog' polvon Qorabuloqdan. Haydarali polvon O'zbekistondan. Ikkala polvonga bir gilam. Ana, ana. Gilam, gilam. Allohu akbar. Qo'lni yetkaz, qo'lni yetkaz. Oy malades. Kattalashtiringizlar, polvonlar kattalashtiringizlar. Nima nechiga bo'ladi? Soat nechiga nima bo'ladi? Murosdan kelgan Murod Ali polvonga marasini berib qo'yingizlar. Murosdan kelgan Murod Ali polvon. Barakalla. Barakalla. Ilhom. Ikki polvonni qarab qo'yingizlar. Hozir mana Do'stlar polvonni oldirib o'tadi. Ko'ringlar. Bir odam ekan. Ko'ringlar. Qo'shmurod polvon Murosdan. Barisi kim dedingiz? Sanjar polvon. Yashanglar polvonlar, yashanglar. Barakalla. Izzatda hurmatlab qo'yingizlar polvonlar. Ha, ko'tarib. Bu polvonlar. Ay yashang. Barakalla. Qo'shmurod polvon. Oh, malades. Barakalla. Qo'ldan kelgan polvon. Ikkinchisi Ajal polvon, Ajal edi. To'g'ri. Ilhom polvon, barakalla. To'rtinchisi. Oti kim polvon sen? Marat polvon. Barakalla. Beshkentdan Marat polvon. To'rtta jig'itdi. Aldar Hamdan ekan. Ilhomjon. Qarab turinglar. Duodasi ko'tarildi. Qancha ko'p jig'itgan bo'lsa, o'sha qarab marani ko'tarib beraveradi polvonlar. Qo'yinglar. Ha, ko'p jig'itganda to'g'ri. Bilmadim endi uspet qila olmasangizlar ham kerak. O'zi soat ham qancha bo'lib qoldi. Kelaringizni uspet qilmasangizlar mana mehmon qilamiz, mehmon bo'lib ketasizlar. Beshkentda orqadan Emrullo polvon. Ilhom bertash ularga. To'rtinchisi. Молодец. Ilhomjon, ayting. Ayting, polvon. Bir ayda 200 so'm ekan. Kamol polvon. Azadan. Ulan polvon komünizmdan ekan. Ulan polvon kommunizmdan. Qulundan Sanjar. Qulundan Sanjar. Ilhom o'quvga bir oyga olgan. Ha. Bunda to'ylar, sizlar qarab turingizlar, atalgan polvonlarni qarab turingizlar. Qirg'izistonda bo'lyapti, Leyla rayoni, Beshkent qishlog'ida, Beshkent aylida. Qo'y malades. Alloh. Elma polvonmi? Temirlan polvon, Omar bo'lsin. Mana Temirlan polvon, buloqlar o'zida chiqaversin. Beshkentda Bilal polvon, Marat polvon, Aldarxondan. Ilhom polvon, qarang bularni. Hozir ota. Bir adyal. Qarab turma polvonlar, O'zbekistondan kelgan polvonlar, Sulton polvonlar. Halingdir. Halingdir polvon. Voy malades. Barakalla. Qarab turinglar suvga. Suvga qarab turinglar. Bo'ldi, sudya, sudya esa. Sudya esa, sudya. Qarab turingizlar. Uzundan yo'q. Tartibli bo'lgan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Gilen edi. Gilen berib qo'yinglar. Yomg'ir yo'q, quyosh chiqyapti. Havo juda yaxshi. Issiq. Kapat. Iqboljon polvon Beshkentdan. Demirlar polvon. Ikkovi bir juft polvon. Demirlar polvon. Qarab turing. Ilhom polvon shunday qarab turing. Ilhosi polvon, qaysi polvon? Rossiyadan kelgan. Muhammad polvon. Nima bo'ldi? Bular pagasi berildimi? Boshqatdan tushyapti. Gap yo'q. Молодцы. Sudya. Qarab turinglar, sudyalar. Norozi bo'lmasin. Norozi bo'lmasin. Ha. Salom polvon. To'rtinchisi. Jamol polvon polvonni qarab turinglar. Ajal deydi. Ha. Ilhom qarab turinglar. Qarab turinglar polvonlar. Tog'ajing. Barakalla, bo'ldi. Ikrom qilib qo'yinglar. Ey Alloh. Voy молодец. Yashangizlar. Barakalla. Bobosingiz bersin. Ay yashang polvon. Kurash, bu o'yin. Kurash jig'itadi, kurash jig'iladi. Bir juft polvonsa. Temurjon polvon, barakalla. Alloh bersin. Bilol polvon bilan Marat polvon. Voy молодец. Bilol polvon yiqitdi. Ilhom qara. O'koga bir juft polvon. Ya barakalla. Xudoyorxon, to'yingiz to'y o'lansin. Pulingiz pulga o'lansin. Yelingiz yerga Yashang Marat polvon. Barakalla, Alloh rozi bo'lsin. Mana shuncha yerni olib kelib to'y berayotgan sizga rahmat. Tug'anlaringizga rahmat. Chekadan ko'p shalvarmangizlar. Har bir nima bittadan qaraveringizlar. Ha. Iskandar polvon ham kelgan bo'lsa, chiqsin o'rtaga bo'lsa Iskandar polvon. Salaveringizlar. Atap solingizlar, atap solingizlar. Atap. Baytursun polvon Qorabuloqdan. Baytursun polvon Qorabuloqdan. Haydar Ali polvon O'zbekistondan. Ikkalalariga bir katta ko'rpa. O'zbekiston Stoli polvon. Ustiga 200 so'm. Ha, barakalla. Ana. Ko'rpani berib qo'yingizlar, ko'rpani. Ko'rpangiz ham yaqin 2000 so'radi o'rtoqlar. Hoppa to'g'ri. Ha. Xudo xohlasa borib qo'y. Aytaveringlar. Polvonga Tojikistondan polvonlar kam yo'qmi? Voy, молодец. Bir juft polvon. Barakalla, Temur polvon. Temurulloh polvon. Bilal polvon Beshkent. Aldarxon kim? Beknazar polvon. Ilhom qara, orqangdan qara, o'koviga. Bir ajal o'koviga. Bir ajal, haydang. Haydaveringlar. Bu mana Xo'jakom sal yomon gapiribdi. Tojikistonda emas ekan, Andirxondan ekan. Uchta so'rayapti, bir ham mehr qilyapti. Iskandar. Shunga tojikistonlik polvonlar kelganmi aka? Iskandar qani? Kelganlar yo'q, halacha. Ha, mumkin kelib qolar. Sudyalar, qarab turinglar. O'rta polvonlar qarab turinglar, norozi bo'lib ketmaysiz. Hey, yasha polvon. O, ko'rmay qoldim. Hayraling bor polvon. Yashangizlar. Hurmat bersin. El nazar. El nazar, qarab tur, el bilet kim yutgan. Keldi. Bitta parni ushla darrov. Mana bitta parni ushla nima qil? Ha. Bitta parni ushla darrov. Endi norozi bo'linglar, sudyalar. Mirzohiddin polvonni o'g'li mana. Harakat qilingizlar. Oh, yashangizlar polvonlar. Ha, nima qil? O'rtaga aralashib ketsa buni berib qo'y birga. Bolaga berib qo'y. O'rtaga sol bir tomoni. Iskandar polvondan 1000 so'm. Iloyim, Iskandar aka, sizga shunday to'la vaziyatman, umringiz bo'lsin, amin. Allohu akbar. Doim shunday endi siymo bo'lib yuraveringlar. Mana Iskandarxon polvon ham keldilar mana. Mana xo'ja, Yashang Navqiron xo'ja. Adilista qilib gruppalarga jo'nating. O'xshab ketib qo'ysa, qarab tur bu yoqdan. Otashlar. Otini otamiz bunlar, otini. Qayoqqa aytadi kelgan? Yo'q, qanday kelgan? Aytingizlar, studiyalar. Bola usti 200 so'mmi? Bir juft bola usti 200 so'm ekan. O'zbekistondan kelgan polvonlar Jami radio hukumatidan kelgan. O'zbekiston Jami Jamoat hukumati. O'zbekiston Qirg'iziston murashasiga. Ana, to'ppa to'g'ri aytadi polvon. O'zbekiston Qirg'iziston. Ana, O'zbekiston Qirg'iziston. Temirlan polvon, omortingiz bersin. Barakalla, Temirlan polvon. Uyingiz mana mevaga to'ldi sizdan. Ana O'zbekistonlik polvon bilan Qirg'izistonlik polvon. Talabkorlar bo'lsa chiqaveringizlar. Yashangizlar, yashangizlar. Yuribdi, Temir polvonni qarangizlar. Haydab berib tomog'ini o'ldib. Temirlan polvonni qarab turingizlar. İskender sol git, sol bir tarafa qara. Sol odam bir tarafa. Studiya qarab turingizlar. Kim kimligini ko'rib turasizlar. O'zi tushib qoldi, tashlayman deb o'zi tushib qoldi. Ha. Tashlayman deb o'zi tushib qoldi. Ana. Yo'q deb qo'y. Bo'ldi. Tashlayman deb o'zi tushib qoldi. Bundan chatoq yo'q. Oyoq og'ir tushib qolgandan keyin yiqildi. Ukam qo'lga tegib qoldi. Ha. Barakalla. O'zbekiston kelgan polvonlar qarab turingizlar. Atalgan dedi. Bir ko'rpa 200 so'm edi. O'zbekiston kelgan. Oti kim edi polvon? O'zbekistondan kelgan polvon. Barakalla. Tayyor qarab chiqaverasizlar. Seni so'rayman. Qara polvon. Polvon berasizlar. Bir juft. Ha, bir juft polvon dedi. Shu kelgan Erkin Baydan. Sayib keldi. Salomga salom. Ha, bular polvon, bular polvon. Erkin Baydan. Adilet polvon. Qorabuloq Adilet polvon. Toshkentda kim edi otingiz? Otimni aytib qo'y. Nimasi? Murodjon. Janibek polvonning o'g'li. Enesiga o'xshab turadi. 6-yil o'tgan. Qarab turingizlar, sudyalar. Jiyanlaringizdan polvon jiyanlaringizdan. Qarab turingizlar. Bir par qarangizlar o'rtoqlar. İskandar. Azat polvon, Azat polvon. Молодец. Beshkentdan Janibek polvonning o'g'li Azat polvon. Yanınızı qarang. Talab bo'lsa chiqaversin. Beshkentdan. Ot kim? Aldarxonning otingiz kim? Xayratjon. Murosdan Qo'shmurod polvon. Qo'shmurod polvon. Bir polvon ekan, bo'ldi. Yashangizlar. Oltishxo'jani o'g'li yoshligida Azamat polvon Qirg'izistondan. Haydarali polvon O'zbekistondan birlashadingizlar. Ozod polvon Beshkentdan. Bir gilam sizlarga, bir gilam bu. Ozod Beshkent. Ozod polvon Toshkentdan. Sanjar polvon Qurumlidan. Sanjar polvon Qurumlidan. Ha, bular polvon. Bular polvon, qo'l yetkaz. Qo'l yetkaz. Ey yashasin. Yashangizlar polvonlar, молодец. Juda chiroyli o'yin ko'rsatdingizlar. Bergan xayr-xayr Allohimiz qabul qilsin. Shularga so'rab o'tib Allah razı olsun. Allah hamma sizga rozi bo'lgan bo'lsin. Yashang Iskandar polvon, Iskandar polvon. Kelib qoldingizlarmi? Atab solingizlar, atab solingizlar. Uyg'on qara orqangga. Voy, kattalar hamang, so'raringizlar kattalashinglar. Polvonlar kattalashingizlar o'rtansan. Qorabuloqdan. Otimiz kim? Adilat polvon Qorabuloqdan. Beshkentdan Amiriddin polvon. Turkiyaga bir ajab. O'tibdi. Bo'ldi, sudyalar. Sizlar olib Nima qilaman shu o'rta? Shunday qarab turdi. Mirzo polvon bobosi. Ha, молодец. Yashasin. Alloh o'zi bersin. Rahmat. Voy polvon yaxshi. Mirzodim polvonni o'g'li, молодец. Yashang. Kurashni ko'rib, kurashini sinab, bir yaralganinchi, necha bittan bir belini bir yoqqa ishga ketmanki, qilaman. Buna qarab chiqaman, qanchalik bo'lsang ham. Tartib qarab turing. Hayda aka, tartib qarab turing. Tartib yaxshi, xudo xohlasa. 5ga Tandarxon. Ibrohim qora Abdiyapay qator qo'ydi. Bir aka. Ha, barakallah. Ko'chirib. Kurasholadigan bo'lsa, ortiga chiqinglar sezda, hammang, qaysi tomondan bo'lsang ham. Haqiqiy kurasholadigan bo'lsa chiqish kerak o'zi. Boshingiz keldi hammang o'zi. Qani polvonlar bir chiroyli o'yin ko'rsatingizlarchi. Ortaga chiqqan polvonlar shunday qarab turibdi. Ha, Davlat Ali polvonni o'g'li Johir polvon. Sudyalar, ortaga chiqqan polvonlar ota hisoblaydi. El bilsin, tanisi. Bizga Johir polvon. Bo'ldi. Yetarli o'zi. Boshima pul qizingga. Yashangizlar polvonlar. Chiroyli o'yin ko'rsatingizlarchi. Muhammad Mirosboydan kelgan. O'rtalar siyas qanaqa bo'lyapti? Ko'kayga qara. Ko'kayga tekshirsa. Bo'ldi. Bo'ldi, yashasin. Yashangizlar. Bo'ladi. Bir ko'payga bo'ldi. Ne Tojikistonmi? Hindiston Tojikistonmi? Voy maladiy. Yaxshi, yaxshi, juda zo'r. Yashangizlar. Juda chiroyli o'yin ko'rsatdingizlar. Sudyalar qarab turinglar. Qarasha, sen nima uchun kelding bashara? Yana aytaman, yana kim keldi bashara? Qachon yuzasan bashara? Azat polvon Toshkentdan, Keldi shartlar. Mardan Qulundidan. Hozir o'rta tarmoq. Nima qarab qo'ydi? Qanday qarab? Mushay To'rt ekan. Sarsar o'lar. Kamol polvonni ko'p 400 ekan. Ular chiqqan yo'q. Ular sal chekangizlar. Orqaga qaytaringizlar. Sarsar o'lar. Ha, o'rtani katta qilsa o'zimizga. Поделиться qilib qo'yamiz gruppalarga, boshqa oshnog'anlarga. Ular ham xabardor bo'lib qolsinlar, mumkin eshitmay qolganlar bo'lishi mumkin. Palonlar olib chiqinglar. Iskandar, parin kim, parin? Barakalla. Молодец. Tojikiston va Qirg'iziston dedigida. Tojikistondan kelgan bir ko'rpa. Bugungi hozir bo'lyapti prямой efir. O, молодец. Yashangizlar polvonlar. Murodjon Tojikistondan kelgan Murodjon polvon. Mana. Kim nechta hozir? Yashasin Azat polvon. Temirlar. Nechta yiqding Temirlar? Mana Mirzohidin polvon. Nechta yiqgan bo'lsang senga musobaqasi 1 bilan 500 so'm pul tushdi. Zahidin polvon Oldiqondan Zahidin polvonning marasini berdi. Temirlar polvonniki 1 gram 500 so'm bo'ldi. Barada Zahid polvon. 1 gram 500 so'm Temirlar polvon. Azamat polvon O'lbadar. Azizbek polvon Andarxondan. Qaysi? Asqarxon polvonni o'g'li. Qaysi hammalarga? Tojikiston, Qirg'iziston. Mana Tojikistondan ham polvonlar kelgan ekan. Kim ismingiz? 1300 so'm. Murodjon mana Tojikistondan kelgan. Qayerdan Tojikistondan? 300 so'm bo'ldi. Ha? Gafurovdan. Toshkentdan. Ana paringiz kim paringiz? Qoraqalpoqdan Ana xo'ja. Adilbek polvon. Qaysi? İlhom Qorakoyeva. Bir aydiyal ekan. Usti 300 so'm ekan. Barakalla. Adilbek polvon. Mehmon polvon. Manimcha ming soling. Gafurovdan ekan, Bobojon Gafurovdan. Murodjon ekan ismlari. Пояс кетип атат, калып кетесиздер. Ар качан колуңузда, полвондар. Кара. Наргындан Сүйүн полвон, Алдархандан Захидин полвон. Экөө кара. Экөөгө бир чоң килем экен. 5 метрлик килем экен. Камал полвондун балдар келатат. Камал полвон Жолчу аркадан Ибрагим Кулунду. Экөөгө Илгам. Не атасы? 400 экен экөөгө. O'tir, o'tir, o'tir joyingga, hamma o'tir joyingga. Ey. Tarafing bo'lsa chiq, o'tir bo'lmasa. O'tir. Ha. Oh, молодец. Караңыздар, ишиңиздер, эй. Бул күрөш карау күрөш да. Талапкар болсо чыкпайт. Талапкарга чыгат. Бул элек күрөшү. O'sha. Bir kilo 500 so'm bo'ladi. Ay yashan. Qaysi polvon otamiz? Nurali polvonni o'g'li Siyotali polvon mana. Hushayn polvon. Omar Tuzер, Hushayn polvon marasi 500 so'm. Bir kilo 500 Hushayn polvon. Omar Tuzersin. Hushayn polvon talabkor bo'lsa chiqaversin. Rahmat, yasha. Yasha. Судьялар, орто түшкөн полвондар, карап туруңуздар. Судьялар менен келиңиздер. Yiqilganmi? Ey, Mashrabjon, narigi polvon yiqilgan bo'lyaptilar. O'tir. Yiqilgan polvon o'rtaga chiqmangiz bu yoqdan odam. Oh, yaxshi, yaxshi, juda zo'r. Bu yoqda bo'ladi. Chiroyli kurash bo'ldi. Yashangizlar. Beqadr bo'ladi. Yashangizlar. Boshqa kurashda olasizlar. Bu safar yiqilsangizlar boshqa kurashda olasizlar, o'rtoqlar. Ha, to'ppa to'g'ri. Bir ko'rpa 300 so'm. Omar Tuzezi polvon. Bir ko'rpa 300 so'm. 300 so'm beringizlar. Mana salom kelish, salomga jasalamiz. Yeri 76 deb yozasizlar lozim. Xo'jayev nomidan. Yeri 76 deb yozsangizlar Bir chiqadi. adyal, bir namor, 4 namor ekan. Hali amin. Shu zavqxona ham bir o'zi bo'lsa, shunday to'larga. Ha, Ozod polvon, Ozod polvon. Nuraston Arsiya polvon. Andarxondan Nari bir agal to'qolingizlarga. Oy, yashangizlar, yashangizlar. Qarasizlar, sizga. Juto polvonni olib kelingizlar. Orqadan kim? Ruslan polvon arqadan. Yashang Murodjon polvon. Arqamdan Gafurovdan, Ruslan qo'shni Tojikiston O'tovda Respublikasidan. Bir agal. Sherzod polvon Andarxondan. Azamat polvon G'olibdan bir narsa. Bir gram. Olamiz uni. O'ynab turib olamiz. Abdulloh Alloh Alloh Abdulloh. Barakalla polvonlar. Qarab turinglar, sudya. Polvonni qaramiz. Ana kurash, mana kurash, ana tomosha, mana tomosha, mana to'y, mana to'y. Barakalla, Alloh taolo o'g'lini deb. Beshinchi. Muhammadjon, Abdulloh ko'rinmadi. 300 so'm pul berdi. Power bankning hali nima bor? Quyosh nuri. Mashinada olib keling o'g'lim. Batareya, katta batareya bilan shuni olib keling. Ana polvon. Halol. Ey, ay молодец. Молодец, juda zo'r. Ya senga rahmat. Juda zo'r. Vertolyot qolib ketdi, vertolyot. O'tir, o'tir. Rafida polvon, barakalla. O'tir. Xudo polvon polvonda. Xudo polvon bilasizlar, qaysi niyat olgansiz. Adiyal aka, hadi Qamar polvon polvon adiyal deb. Barakalla. Nurbek polvon Sho'radan, Baxtiyor polvon Beshkentdan klassdoshlar. Bularga bir serka. Ay yashasin. Ko'kam serka, ko'kam serka. Ko'sam serka. Barakalla. To'y bolani bobosi Mashrabxo'ja akani sinfdosh do'stlari, og'aynilari. Ularga bitta serka ataldi hozir. Faryoddan 2 ming so'm qildik. Azar 500, 500. Ular tamam. 200 so'mdan Xudo taolo Xudoydan kasblarni naqd o'qilsin. Alloh subhanahu va taolo elga baxtlar nasib qilsin. Allohu akbar. Ozod Beshkent Oqchol qilindi. Ey, ilhom bir narsani bilagan. Bir juft davosh 300. Bir juft balish usti 500 so'm tamom polvon. Ana. Arqadan ekan Arslon polvon. Arslon polvon arqadan, Husan polvon oqtomdan. Husan polvon oqtomdan aytinglar bilagan. Ilhom, qora ko'yi. Ayt bir narsa deb qo'yavering. Ilhom qara. 300 ekan. Mana Nurbek polvon, Baxtiyor polvon. To'y bolani bobosining og'aynilari mana. Bularga bitta katta qo'chqor qo'yilgan. 500. Bir juft polvon usti 500 so'm ekan. Ek polvon. Suvlar, qarab turinglar, suvlar. Qarab qarab turinglar, suvlar. Qarab qarab turinglar. Degan mehmon norozi bo'lib ketmasin. Suvlarga qarab turinglar. Hamma polvonlarga duo qilingizlar. Eson-omon chiroyli, yaxshi kurashlarni ko'rsatib, yaxshi o'yin ko'rsatsinlar. Zohiddin polvon, Mirzohiddin polvon o'g'li. Ha, mayli, mayli. 3 ta yiqitdi nazarimda, mana keyingisi yiqilib qoldilar. Barakalla. Juda yaxshi, juda chiroyli kurash bo'ldi. Suvlarga qarab turinglar. Murosdan kelgan Suyun polvon. Qachon qaraysiz? Bilasizlar, nima qilganini. Ularni qo'y, boshqasini qara, ularni o'zi eshitib asos. Gilen. Suyu polvon gilemini beringlar. Murosdan kelgan Suyu polvon bir gilem ekan. Suyu polvon, Murosdan kelgan Suyu polvon bir gilem qarasini olib ketdi. Talabkori o'zi chiqaversin. Polvon, atini aytib beringizlar yiqitganlarga. Yiqitganlar so'rayapti-da, har yiqitganlarni atini aytib mikrofondagi, ha? Mana bu Kamol polvonga aytdik, hozir qiladilar. Ma'rifboyda 1000 so'm, Said Nazarda 1000 so'm. Alloh subhanahu va taolo beka miyman, berakali yashov Xudo taolo. Allohu akbar. Shunday to'ylarga nasib qilsin. Qarab turinglar. Kamol polvon, bolalaringizni qarab turing. Azat polvon harakat qiling, Azat polvon. Kamol polvon bolalarini qaranglar. Ne atalganda polvon? Bir adyal ekan. Hep barakalla. Молодец, Kamol polvon. O, İkinize iyilik. Sherzod polvon, Davlatxo'ja polvonning o'g'li. Andarxon qishlog'idan. Barakalla Kamol polvon. O'rtada, o'rtada, o'rtada. Mirqosim, o'rtada kelinglar. Polvonlar o'rtada qolibdi. O'rtada qolibdi polvonlarni. Bittasi polvon, bittasi. Ha. Nurbek. Ana bitta katta qo'chqor ketdi mana endi. Yashangiz, yashangiz. Ana to'y bolani bobosi mana og'aylarga prizini ham beryapti mana. Yashangiz. Ne atalganda bularga? Endi shu. Tojikistondan kelgan polvon. Otasi kim edi? Murodjon. Bir gilem 5 so'm. Aldarxondan Hurriyat polvon. Murosdan Suyun polvon. O'koviga bir juft 300 so'm ekan. Mana Yusuf polvon Xulundidan eng chempion polvonlarimizdan bu Yusuf polvonni hamma taniydi. Maşallah. Mana bu Salim polvon ham bu ham mol bo'yicha chempion ekan. Biznes bo'yicha ikkalalariga bir serka. Nimani olib kel? Qilsa yana qilsa. Belvon bormi belvon? Polvon, молодец. Suyda olib kelaverlar, suyda. Salimboy bilan, Salimboy polvon bilan tushyapti. Ber. Suyda olib kelinglar. Belvon beringlar, belvon. Yosh bolani belvoni qo'ying. Qaranglar, qo'yinglar, qo'liga belvon. Va qo'liga belvon. Qaysi polvon otingiz kim? Sherzod polvon. Mana bir gilam marasini olib Mana keldi. Davlatxo'ja polvonning o'g'li Sherzod polvon yiqitdi, bir Sherzod gilam oldi. polvon. Omon bersin. Ha, o'rtaroqqa solinglar. O'rtaroqqa, o'rtaroqqa. San'at. Abdusamad akadan Mashrab aka do'stim 1000 so'm. Shul aka shunday to'g'ri. To'yni qilib yurish nomiga. Allohu akbar. Ketdi, buyoqqa ketdi. Solib yuboring, Kamol polvon. Mayli, yoshlar solib yuboradi. Amir polvon Beshkentdan Abzal kununda bir semiz. Qarab turing, darvoza berasizlar. Tushirayotgan odam qani? O'sha rol turibdi. Turopal akami? Sanjar? Kattaroq polvonlar o'rtada tushingizlar, nari sekin boryapti lekin. Ha, kattaroq polvonlar, Beshkent polvonlari. Chekkadan kelgan polvonlar, Qulunda, Do'stlik, Arqa, O'zbekistondan kelgan deyaptilar. Tojikistondan kelgan deyaptilar. Kattaroq polvonlar tushingizlar, iltimos.